Assalomu alaykum chorvador aka ukalar. Mana shunday xunojinni zo'ridan, buqani zo'ridan so'radingizmi? Xudo xohlasa sizlarga sifat sorti bor. Boridan, ideallardan kelgan. Like bosing, obuna bo'ling. Aka Obro'z YouTube kanaliga o'tib, qo'ng'iroqchani jilayatib qo'ysalaring, mana shunday qo'ygan videolarimizdan, joylagan videolarimizdan birinchi bo'lib xabardor bo'lasizlar. Xudo xohlasa bugun hafta kuniga yakshanba 19-iyul 2026-yil. Mollarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qattag'ansaroy qishlog'ida turibdi. Buqa so'radingizmi? Xudo xohlasa ko'rayotgan mollaring buqa kelar. Narxi xudo xohlasa yengil bo'ladi. Sifatli qilib xudo xohlasa qo'yib beramiz. Sizlar bittadan like bosib, kommentariyaga otingga rahmat deb yozib qo'yaverasizlar akalar. Endi mollar narxini sekin-sekin aytaveramiz. Bo'ylari 1 metrdan 1 metr 1 plus bor. Bo'ylari 1 metr 1 plusdan olishaveradi. Yeb ichishlarga bir hafta garantiyasi bor. Olgan insonga dastlabkasini vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Endi akalar mana birinchisiga qo'yamiz mana. Ko'rib turibsizlar, yeb turibdi. Jonivor. Buni narxini akalar 15,5 million so'mga dastlabkasini yetkazib beramiz akalar. Endi akalar bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'rttasini bir joyga oldim degan aka ukalarimizga 14 million 500 ming so'mdan buni ham dastlabkasini yetkazib beramiz. Mana kallaboshlari. O'zlaring ko'rib turibsizlar. Kelib ko'raman degan aka ukalarimiz bemalol o'sha aytilgan manzilga kelib kelaverasizlar. Aloqaga chiqsalaring o'zimiz sizlarga lokatsiyani tashlab beramiz. Ko'rib turibsizlar. Akalar, narigi partiyamizga o'tamiz. Like bosib, obuna bo'lib turaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana mollar, bu mollarimizga ham o'tib oldik, kalla boshlari. Bularni ham videoda aytib o'tganimizdek, yeb ichishlarga bir hafta garantiyalari bor. Mana qorinlarni ko'raverasizlar, mana orqa ketalari yaxshi, korobkalari zo'r. Like bosib qo'yavering, obuna bo'lib qo'yavering. Xudo xohlasa sifatli videolardan xabardor bo'lasiz. Bularni akalar narxlarini endi 14 million 500 ming so'mdan bularni ham yetkazib beramiz akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar ekrandagi nomerlarga. Yana bitta partiyamiz bor, ularni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz akalar, tavsiya qilib. Hurmatli akalar, mana narigi partiyamizga o'tib oldik. Mana shunday sifatli shved shaydolaridan, molni zo'rlaridan so'radingizmi? Mana yana yeb turgan joyida. Tak, gap yo'q mana. Like bosib qo'yasizlar shuncha mehnatga. Mana korobkalari zo'rlaridan. Bo'ylari 95, 98 chiqar mana. Like bosib qo'yavering. Hali ham like bosmagan bo'lsangiz akalar, kanalda yangilar qo'ng'iroqchani bosib qo'yaverasizlar. Mana. Hurmatli obunachilar, endi bularni ham yeb ichishga bir hafta garantiyasi bor. Olgan insonga yetkazib beramiz. Narx akalar 13 million 500 ming so'mga dastlabkasini vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Aka Obro'z YouTube kanaliga like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar akalar. Mana. Molni sifat sorti borlaridan so'raganlar uchun. Bemalol yana ma'lumotlarni bilish uchun ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Telefonimiz 24 ga 7.